Odam zoti g'iybat qilmasin. Odamni go'shini odam yemasin. Faqat yaxshilar ko'paysin. Bajara olasizmi? Ey darvesh, bu ishlar mani qo'limdan kelmaydi. San mandan pul so'ra, uy so'ra, ish so'ra, man bajaraman. Bu dunyo matohlari. Menga kerak emas. O'zim yurib, titib, amallab topib olaman. Unutmang, insonni istagini inson bajarmaydi. Meni esa ehtiyojim yo'q. Bu dunyo uyqudir. O'lim bilan uyg'onadi inson. Sen esa shoshil, odamzod. O'lmasdan oldin uyg'on.